3 milyon 200 ming so'mdan metrini zo'r qilib qilib berganlar. 1 metrini juda ham boshqacha ish bo'lgan. Videoda oxirigacha ko'rsalaringiz zo'r ma'lumot bo'ladi. Assalomu alaykum Muhammad aka. Assalomu alaykum Rashanbek, kelinglar. Assalomu alaykum obunachilar, rahmat aka. Xo'p, bu ishimiz qaysi manzilga o'rnatildi? Xo'p, o'zimizni Andijon viloyat Izboskan Paytaxt degan shahriga mahallasi yash patika olib kelib ustanovkasi tugagan. Shu 2 oy oldin ustanovkasi tugatib o'rnatib ketganmiz aka. Haytay fasonda bu ishimizni o'rnashi ham juda qiziq bo'lgan. Bozorda yo'l-yo'lakay nomerda olib ketdi. Bir haftadan keyin işte Telegram'da Glamy'de rasmlarimni ko'rib yoqtirib qolib, "Uka, qilib bering" dedi. Razmellarda oldik. Aka bilan maslahatlashgan holatda o'sha showroomimiz bor, material sotadigan joyda ranglarini, stalishnisalarini ruchkalarigacha tanlagan, akani o'zi tanlagan holatda tayyorlab berganmiz. Shu o'zi yoqtirgan materiallarga tayyorlab dizaynini tushuntirib bergan, shu asosida bannist ukalarini ham chiqarib tayyorlab bergan. Tadbirkor aka-ukalarimizni hamkorlikka chaqiramiz. Artisan mobil ilovasini yuklab olib, o'z narsalaringizni bepulga reklama qilib sotishlaringiz mumkin. Ilovani qoldiramiz va telefon raqamlariga ham chiqsalar operatorlar javob berishadi. Ilovani Play Market'dan tortib olsangiz bo'ladi. Xo'p, Muhammad aka, razmeri necha bo'lgan obshiy? Razmerimiz bu devordan bu chekkagacha 3,5 metr bo'lgan va bu tomondan bu tomongacha 1.20, 1.20 keyin общий 5.20 размерге болган. Бу чекадан, бу жерден, бу жергече. Шунда 5.20 размерге алганбыз, 5 метрге соплап берганбыз. Бу размерди өлчөй айтканда, мо кыра бурчай көпчүлүк айтатты, бу бурчайдан ам өлчөйсүз, бу бурчайдан ам өлчөйөпсүз. Шунга болорадымы деди. Манака бурчайлар, кыра бурчайлар болсо агар, хоп, 45 см chiqarib yuboramizda shunda 5 metrga hisoblaganmiz. Nimaga? O'tib beriladi. Ha, o'tib berilamiz общий размердан. Chunki mana rakvinalar qo'shib berganmiz. Shunda 16,5 million so'mga qilib berganmiz. Rakvina ham yaxshisidan. Mana xudo xolasa 16,5 millionga bo'lgani. Bo'lgan 16,5 million so'mga. Nimalar bor endi? Mana shu moykamiz bo'lgan mana aka. Xudo xolasa mana. Funksiyasi ko'p, qimmat moyka. Mana bu yerlari ham shu orada aka. Suvlari ham sachrab ketamaydi. Mana stakanlarni ham yuvadigan. Yuvaradiganlari ham bor. Asosiysi mana simisitli qo'shilgan 2 million so'mlik simisitli qora rangda. Yaxshisidan, xudo xolasa. Suv ham o'tmaydi. Suv o'tmaydi, xudo xolasa. Mana germetikalab yopishtirib berganmiz. Ish hosil bo'lmagan. Keyin o'sha suv shulkalarimizni ham mana qo'yib ketgan. Ichida bo'lgan, ha, bu ham. Ichida bo'lgan, xudo xolasi, mebelimiz ichida bo'lgan. Hop, bitovoy texnikalarni olib qo'ygan. Biz joylashtirib, mana o'nni o'nniga duxovkasi, gazi, vitishkasi, vitishkalarni ham mana tartibli holatida joylashtirib berganmiz. Chiroyli qilib berdik. Razvetkalarni o'nni o'nniga olib kelib qo'yganda biz shuna qilib joylashtirib berganmiz. Vitishkalar ham ishlaydi mana aka. Xudo xolasi. Aka, masalan, bir vaqtdan tanishtirib o'tsak, xo'p, metrini necha pul qilib berdingiz? Xo'p, bu ishimizni bir paganometrini 3 million 200 ming so'm qilib berganmiz. Shunda общий summamiz 16,5 million so'mga tayyor bo'lgan. Bu oshxona mebelimiz, shu moykasi, qimmat moyka, suv shulkasi, shu haytay fasonda. Bo'yi 260. 260. Tepalardan ham mana xudo xolasa foydalanamiz. Albatta aka, xudo xolasa mana. Va xalidenidi ustini ham foydalana olasiz. I xalidenidi shkafiga ham e'tibor berib qo'yasizlar mana. Ha, yonboshlarda ham mana rekalari turibdi. Bemalol bunday ochganda devorga borib bemalol foydalana oladi. Qulaylik. Qulaylik bor. Hali bitta tumba bilan cheklanib qolmaganmiz. Fonli shkaf, chekkasiga to'liq reka qilib qilib berganmiz. Egasi xudo xolasa maza qilib ishlatadi. Bannist ukalari ham. Gapingizda bo'ldim. Xo'p, hali dendi o'rniga pul olasizlar, olmaysizlar. Olmaymiz aka. 30 sm chiqarib yuboramiz. Xo'p, endi qanday? Bonusi ham bor. Xalidenlik shunda mana shu 1.80 dan past bo'lsa, razmeriga 30 sm chiqarib yuboramiz. Agar 1.80 dan balandroq bo'lsa, xalidenlikni o'rnini bonus qilib qo'yib beramiz. Bekarga bo'ladi bu. Pul olmaymiz. Agar 1.5 metr kichikroq bo'lsa, bizga misol oshiqcha detal ko'p ketib qoladi, o'shani hisobiga summa qo'shilib qoladi. Xo'p, endi aka, men pastlarni ham tanishtiradigan bo'lsak, bir boshdan aytaman. Xo'p, paladinidan keyin mana 30 sm eshik qilganmiz.
Ondan keyin rakvina qo'yganmiz. Rakvinalar undan keyin tortmalar mana. Aha. Xudo xolasa. Yaxshidan mexanizmlari ham o'zi tortishi yaxshi ekan. Xudo xolasa yaxshidan qo'yib berganmiz. Zo'r bo'ldi. Duxobkalarga, gazlarga o'rnlarini tashlab ketdik. Yosh bolalar qo'lini qismaydi. Xudo xolasa qismaydi aka mana. Qatta yopsa ham mana bularda ham kattaroq eshikni ko'rsatamiz. Qismaydi xudo xolasa. Mexanizmlar yaxshidan qo'ygan. Mexanizmni 3 ta nimasi bor. Eng yaxshisidan qo'yib bergansiz. Bir donasi o'zi 3000, 4000, 7000, 8000 so'mli mexanizmlar bor. Ash mexanizmlardan qo'yib bergansiz. Xo'p, endi razvetkalar qana holat bo'ladi aka? Razvetkalar shu kelish remontdan oldin chaqirsa, zakaz bermoqchilar. Xo'p. Razvetkalarni ham kuhunlikni remontidan oldin aytsanglar, xudo xolasa kelib hop, kafellarini, razvetkalarini, o'rnilarini, joylarini chizib beramiz. Shunga qarab razvetka qo'yib qo'ysanglar, hamma yo'q tartibli bo'ladi. Hali aytib o'tib ketganimdek, dimohotlarniki ham shunday aka, xudo xolasa. Zo'r chiqarkanda. Xudo xolasa, albatta. Barni stoykasiga ham pul olinadimi aka? Barni stoykasi addenni 450 ming so'm, 500 ming so'mga hamma joyda har xil. Biz oladigan joy 450 ming so'mga. 450 ming so'mga addenni summa qo'shilib qoladi. Qo'shilib qoladi. Bu narsa 3 million 200 ming so'mni ichida ketgan. Ketgan. 16,5 million so'mga moykasi, garanti, suv shulkasi bu ketgan. Plafonlik, bundan pastroq ishlari bo'lsa, hop, bunga addenni summa qo'shilib qoladi, xudo xolasa. Xo'p, endi aka, kimdir aytishi mumkin, uka yangi dom olganman yo uchastkaga chiqqanman, noldan mebelni qilib berib ketsin, deydiganlar ham bo'ladi. Albatta, mana oshxona mebelimiz ugloylarini ham mana olib kelib joylashtirib berilgan, xudo xolasa, ugloylarni ham o'zimiz tayyorlab bera olamiz. Joyiga qarab turib, katta, kichik razmeriga so'rasa, rasmlar tashlab beriladi. Qaysi ma'qul kelsa, razmeriga qarab pulni chiqaveradi. Xudo xolasa, mana shu pulni aytsa, endi kimdirdi uyiga katta, kichik tushishi mumkin. Albatta, shu. Shuni ham misol quhunnikni qo'yganmiz, rangiga moslab turib tayyorlangan bu ham. Misol bu ochiq svet, bu to'q svet bo'lsa, uni yo'q bo'ladi. Kombinatsiya holatida tayyorlab bergan. Xudo xolasa. Xo'p, endi akimdan tashqari kimdirlar o'tdagi ish ustolni ham qilib berish o'radi. O'stirib tayyorlab beramiz. Hali xamir yaygani, bir ish qilgani kimga? Albatta, albatta aka, o'stiribdi ham endi rasxotini hisoblanadi. Endi metriga urmaymiz, hisob kitob qilib turib, rasxotini hisoblab turib, xizmatimizni qo'shib, summasini aytamiz. Aytib qilib beraveradi. Xo'p, endi aka, suv tegsa bu ishlaydigandanmi, ishlamaydigandanmi? Ishlaydi aka. Xudo xolasa, rossiyskiy keldirdiki, keyin zashtalari ham bor pulunchisi bizda aka. Обязательный bu kafeli o'zimizdan bo'lsa ham mebelni, bu uyni egasini kafeli bo'lsa ham обязательный germetikalab tayyorlab qo'yamiz. Beriladi. Buni ham xudo xolasa zo'r qilib beriladi. Albatta aka. Do'stlar, mana sizlarga qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib o'tdik. Xato kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Keyingi videolarimiz kuzatib boringlar. Zakaz qilsanglar, xudo xolasa akamiz chiroyli qilib beradilar. Asosiysi usta birinchi qo'l. Telegram, WhatsApplardan telefon qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari musofirda yurgan ukalarimiz, opa singil va onalaringizga surpriz qilsanglar bo'ladi. Kartadan pulni tashlasalar ham ba'zan chiroyli qilib borib o'lchab zo'r qilib beradilar. Asosiysi uydagilaringiz xursand bo'lib qolishadi va buyum narsa maza qilib ishlasalar ham bo'ladi. Xo'p, endi qimmat orzonligiga keladigan bo'lsak, hamma o'zining imkonidan kelib chiqib bemalol yasattirsa bo'ladi. Orzonga ham yasatsa bo'ladi, qimmatga asosiy materiallarga qarab narxlari o'zgarib boradi. Akamizga ham qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Aka, katta rahmat shunchalik erinmay ma'lumot berganingiz uchun. Rahmat.